Tomoshabinlar, Qirg'izistonda naq bo'g'oz so'liqlarni qidirib yurgan akalarimizga, mana sizga akalar, Qirg'izistonda naq tug'ishga yaqin bo'g'oz so'liqlar akalar. Yirigidan yaxshisi olaman degan aka-ukalarimiz bo'ladigan bo'lsa, mana video syomkamizni aka boshidan bitta like bosib, videomizni oxirigacha ko'ring. Mana sizga Chorva bozor kanali obunachilarga so'liqni, qo'chqorni ham eng zo'rlarini xudo xolasa sizga ko'rsatishga harakat qilyapman akalar. Xudo xolasa bizni qo'llab-quvvatlab turing, biz sizga doimo zo'rdan chiqarib beraveramiz akalar. Assalomu alaykum, hurmatli Chorva bozor YouTube kanali qadrli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan birodarlar, aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Mana bugun xudo xolasa haftaning kuni 31-yanvar 2026-yil sanasida biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idamiz. Ya'ni Ilhomjon akamizning qo'ralarida akalar, qo'ylarda yaxshisini olib kelgan Ilhomjon akamizning qo'ralarida bo'g'oz so'liqlarimiz aka mana tug'ishga yaqin yuribdi akalar. Naq bo'g'oz variantlari chiqadi. Qo'llab-quvvatlab, like'larni tirsillatib turing aka. Biz Ilhomjon akamizdan ma'lumotlarni olib beramiz. Videoda oxirigacha ko'rib turing. Bo'g'oz so'liq qidirib yurgan akalarimiz bo'ladigan bo'lsa, mana akalar, ishonchli, garantiyali yaxshi so'liqlarimiz kelgan. Ilhomjon aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ahvol yaxshimi aka? Kepsiz. Charchamayapsizmi? Mazangiz yaxshimi? Obunachilar, yaxshimisizlar? Xudo xolasa, har doimgidek Alisher o'zimizni yaxshi stilda. Sotilib tugab ketyapti. Yangisini olib kelaveramiz. Biz vazifamiz shu. Qo'ydi yaxshisi aka. Qo'ydi zo'ri aka. Mana akalar, obunachilarimiz bo'g'oz qo'ydi aka, ko'p so'rashyapti hozirgi kunda, lekin bu ham nima desa bo'ladi aka, har doimgidek serob emas. Endi kamayib bundan beri tortilib boraveradi Alisher. Endi so'liqni barakasini aka olib boqqan odam, tug'dirgan odam biladi aka, to'g'risi gap. O'tgan safar hali qo'yingizni tug'ish jarayonini ko'rsatgandek, o'sha kechqurun tug'ib qo'yibdi, lekin hali ham turibdi qo'y. Hali ham chiqargan. Bolalarni zo'r beradi Alisher, ichcha voqib ali qilib turaverishchi deb turibmiz biz. Lekin o'sha kuni kechqurun tug'ildi. Tug'ildi, ha. Dagazati bilan akalar yotgan joyda ko'rsatgandek, kechki paytga borib aka qo'zisi tug'ildi. Uni sheriklari ham sotdi, endi uyga borib tug'ib beribdi. Xudo xolasa oldi boshladi uka deb telefon qilishdi. Xudo xolasa mana bu so'liqlarni ham akalar tug'ishga yaqin variant. Mana shular ham akalar bir haftaga borib bormaydi akalar. Xudo xolasa oladigan bo'lsangiz, hammasi naq bo'g'ozmi aka? Xo'p, xudo xolasa naq bo'g'oz. Faqat bir ikkitasi kechkiroq Alisher. Ikki donasi. Lekin qo'chqarni yuribdi, qo'chgan lekin. Qo'chqarlar garantiya uka. Endi mana qo'ylarimiz uka. Bular ertaga qo'y. Oldi mana bir hafta 10 kun aqba tug'adi. Buni o'zi og'animizda sraz tug'sa kerak deb ona qiluvdik. Doktorga ko'rsatsak, aka ikkitali shikili dedi. Endi avvalo xudo tug'adi, aka ikkitali tug'ash shikili deb endi buni tug'dirib biz ona qilmaydik. Uyga borib tug'ib beraversin. Keyin buni tumshug'oqligiga e'tibor berishmaysan Alisher. Mana tishi 6 tish. 6 tish. 6 tish. Qaraga ko'pchilik to'g'risi aytganda tumshug'i oq qo'y, qora qo'y deb o'ylashadi aka. Shunaqa. To'g'risi gap. Mana Alisher mana ularga yaqin. Lap turibdi mana. Buniki ham mana 6 tish. Mana shu ikki qo'yimiz 6 tish Alisher mana. Mana. Ikki qo'yimiz. Lekin butun ekan lekin ha tishlari 8 endi o'tdi. Qolgan qo'ylarimiz 4 tishdan Alisher. Qo'chqarimiz ham 4 tish. Qo'chqar ham 4 tish. So'liq nechta? Hop, so'lig'imiz 10 ta, bayda 9 ta. Bitta sherigi bordi, hali yetib kelgan. Hozir partiyamiz kelyapti, yangi partiya. Bo'l, 9 ta qo'chqarni 10 ta deylik. Shunaqa. Qo'chqar o'zingizni qora qo'rangizda yurgan qo'chqar, O'sha Alisher. Yo'qda ko'rinib qolgan bo'lsa, o'tgan safarga deyishmas, lekin o'zingiz qo'rangizda. Buni sotganimiz yo'q Alisher. Navoda bitta ikkita qisiri kelib qolsa degan maqsadda sotganimiz yo'q Alisher. Endi avval anaqasi kelgan yo'q, lekin birontasiga qarab qo'chqar hozir ham mana irg'ib ona qilgan yo'q. Lekin ishlashi zo'r. Ishlashi zo'r, aka. Afg'on gibrid ekanda menimcha. 11 milliondan berishdi Alisher. 10 milliondan berishdi, sotganimiz yo'q qo'yga. Bo'ldi aka. Yoshi 2 tishdan 6 tishdan. Hop, 2 tishdan 6 tish. Aslida ana shu ikkitasi 6 tish, qolgan 4 tish Alisher. 4 tish. Endi bittasi 2 tish, o'shani aytib ketaylik. 2 tish, 4 tish, 6 tish akalar. Asosan 2 ta 6 tish bor, qolgani 4 tish, 2 tish. Variant akalar. Endi buni akalar so'liq, misol uchun hozir bitta so'liqni oladigan bo'lsangiz, aka, mana bo'g'ozlik holatida narxi ikkilanishingiz mumkin, lekin so'liqda aka tug'dirib bolasini katta qilib barakasini ko'rgan odam akalar so'liqqa yana chip yopishib qolishyapti. Nimaga hozir so'liqqa talab kuchli akalar? Juda ko'pchilik obunachilarimiz olib baraka topishayotganligi uchun bunga talab kuchli akalar. O'shaning uchun akalar mana buni yengil narxda qilib qo'yga qaraganda Qirg'izistondagi ayniqsa talab zo'r. Aka, buni qancha deymiz narxini? Bularning narxini aytib qo'yaylikmi? Sog'lomligi zo'r aka. Uka, sog'lomligiga bir hafta 10 kun yeb ichariga o'talib garantiya. Aha. Ash qo'yini tug'ishga yaqin yuribdi ekan. Hop, qancha buni optimga bir joyga bo'lsa? Hop, optimga uka
9 milyon, 8,5 milyon demaymi? Tortishmadan qaytib qo'ya qolaman, Alisher. 8 milyon 200 ming so'mdan bir joyga bo'lsa beraman. 8 million 200 ming so'mdan bir joyga, optimga. Buni 10 ta Alisher, sherigi bor bitta. Qo'chqor buni 11 ta. O'sha sherigi ham keladi. Bulardan yaxshi bo'lsa yaxshiki, kammas ama. Aha. Hop, aka buni qarang. Telefon qilib so'zlarga o'tib beraverasiz aka. Azmas, xayr, bu o'tadigan joyi bo'lsa endi. Endi so'ramaydan aytdim asli-yu. Mayli, hammasini o'tib beraman Alisher. Ammo tanlab olish 8,5 Alisher. O'zim tanlab bersam 8. Azmas sunnatiga o'tib beriladi akalar. Telefon qilavering, ish bitadi. Chunki shuncha betdan so'lib chiqayotgan bo'lsak, obunachilarimizga kimgadir mana shu so'llarimiz to'g'ri kelsa telefon qilishyapti, tepasiga kelishyapti aka. Kelib ko'rib olib ketishyapti aka. Xudo xolasa, Qo'chqorimiz addelni uni aytib qo'yay. Qo'chqorimiz $1000 bo'lsa berib beriladi Alisher. 11 million so'mga berilmagan qo'chqor. Bo'ldi aka. Hurmatli tomoshabinlar. Xudo xolasa ish qo'vozi bo'lsa akalar, mana qo'chqorni ko'ring. Bu Qirg'izistondagi baribir yaxshida ekan qo'chqor qarang. Yuzlarini tanoqlagan qarang. Yaxshi qo'chqor ekan lekin. Hop, Ilhomjon aka, yakkalabki 8,5 dedingiz-a buni? Ha, yakkalabki 8,5 milliondan. Bundan keyin qanaqasi bor aka? Bundan keyin puli arzonroqlari bor. O'zi ko'p emas, 25 ta 30 ta qo'yimiz bor Alisher. Yana kelyapti partiyamiz. Bo'ldi aka. Mana bularning o'zi yillar qo'zib qopti akalar. Endi bu sog'liqlarda akalar oling, tepasiga keling aka. Hammasini ko'rib oling, tekshirib. Mana bizda bu deyapti mana. Mana uzunligini ko'ring aka, qo'ydi. Mana shu ektish bo'lsa kerak, yo ektish yo to'rtish mana shu qo'yamiz. Ektishiga, mana shu ekitishga to'rtishga endi chiqaryapti-kan. Harakat bo'lyapti-kan. Bo'l, qo'yavering. Yaxshi sog'liq ekan lekin mana shu sog'liq ham. Ogohdan maza qilsin akalar. Ishqivoz bo'lsa tavsiya qilamiz akalar, telefon qilib bog'lanasizlar. Bundan keyingi partiyamizni ham e'tibor bilan ko'rib turing akalar. Bundan keyingi ham qo'yni yaxshisini chiqazib beramiz. Bundan keyin bundan ham yaqinlari bor, Alisher, bundan ham ertag'ilari. Bo'ldi aka. Keyingi partiyalarimizni ko'ramiz hozir. Hurmatli tomoshabinlar, mana keyingi partiyamizga bu tug'ishga yaqinrog'i ko'p ekan, Ilhomjon aka. Buni oldi, xudo xolasa bir 3-4 kunda boshlaydi. Ketuvlanib ketaveradi. Bir kishi olib qo'yadigan ekan akalar. Narxini eshitib bir maza qiling aka. Bitta bodam gulidan bor ekan akalar mana. Bularki ham o'sha 4-6 ta Alisher. Nechta soni buni aka? Bu yerda 15 ta. 15 bosh akalar. Xudo xolasa rangi ro'yiga, suyagiga e'tibor bering akalar, sog'liqda birinchi o'rinda akalar. 15 ta xudo xolasa ishqivozi bo'lsa, mana shu sog'liqlarimizni ham tavsiya qilamiz obunachilarimizga. Quyruqlari ochiq hammasini akalar. Qo'ydi ko'ring. Mashalloh. Ko'pini akalar qornlar ikkita tomonga tashab, dadil tashabdi lekin. Xo'p, Ilhomjon aka, yoshini ektish to'rsh dedingiz-a? 4-6 tish, Alisher. 4-6 tish. Ektishi yo'q ular. Mana qo'ylarni ko'ring. Mana ular akalar qornlar ikkita tomonga dadil tashlabdi mana. Mana buni yonida ketgan bodam guldiki. Mana ular tug'ishga yaqin akalar mana. Ha, narigisi ham yaqin. Rangi ham, sveti ham boshqacha ekan bu qo'ylarda. Bular ham xudo xolasa sifatli, faqat Alisher mana bitta ikkita mintaqasi bor, buni ko'rsatib ketaverish kerak. Endi yo'q, bu misol uchun oyog'i baquvvat ekan lekin oyog'i zo'r. Bo'ylari ham 90 Alisher, mana shu qo'ylarimiz ham. Mana tishlari ham 4 tish mana. 4 ta. 4 ta. Ammo tagi ham naq. Dumba yo'q ekan. Faqat dala qo'y, ha, jicha mehr kerak. Bitta ikkita xolos unaqa qo'yamiz. Hali buning ichida hammasi unaqa ekan deb o'ylashmasin. Qolgani o'zi ko'rinib turibdi. Endi aka, sog'liqqa misol uchun dumba bo'lish kerak, lekin u asosan bolani yaxshi berish kerak. Ha, bolani o'tgan safar qo'yimizdan mana o'zingiz ko'rsatdingiz-ku, hozir aytayapman, bolani zo'r beruvdi, sotmay turibmiz Alisher. Aka, buni qanchaga qo'yamiz? Buni qarang. Bitta tochkasiga uring. Tochkasi urib qo'yaymi? 7 million 200 ming Alisher. 7 million 200 dan. Bir joyga bo'lsa. Bir joyga bo'lsa 15 tasini bir joyga bo'lsa. Kelishadigan joyi ham bor, azmas. Maydachida o'tirmaymi uka? Ha. 7 milliondan beraman. Hammasini bir joyga olingan odam. Bir kishi olsa. Bir kishi olsa. 15 tasini kerak mana. 7 million so'mdan bir joyga dastavkasi ham besplatni uyingizga yetib boradi aka. Mana sizga imkoniyat. Olib qo'ying aka, mashg'ulotlarda xolos. Tepasiga kelib ko'ring aka, xolasangiz. Xolasangiz masofadan turib o'zlaridan to'liq ma'lumotlarni olib, garantiyasini olib, chaqirtirsangiz mana shu qo'yingizga yetib boradi. Bo'ylari 85 plus minus. Ishqivozi bo'lsa akalar, sog'lomligi zo'r, garantiyasi bor. Qirg'iziston sog'liqlari akalar. Tanlab olish 7,5. Mana bu yaqin ekan. Ha. Tanlab olish 7,5. O'zim tanlab bersam 6,5 dan chiqarib beraman. Hali plus minus teng bo'lsin. Bo'laveradi aka. Mana shu ikki partiyamiz bugunga xudo xolasa aka. Ha, bugunga shu hozir kelyapti partiyamiz yana. Sal turib keladi aka. Ularni ham syomka qilib beradi. Hurmatli tomoshabinlar, mana bu Chorva bozor kanalini obunachilariga xudo xolasa qo'ydi doimo yaxshisini tavsiya qilamiz akalar. Buni faqat gap bilan emas, mana isbot tariqasida ham sizga ko'rsatib beramiz. Bizning kanalimizni kuzatib turgan obunachilarimiz juda yaxshi bilishadi, qo'ydi qanaqasini chiqarib, qanaqasini ko'rsatishimiz akalar. Xudo xolasa telefon qilib bog'lanaverasiz aka.
Mana shu akalamizga, mana shu kanal rivojiga ham akalar doim kirganingizda qo'llab-quvvatlab, like bosib, otangga rahmat yozib qo'ysangiz, siz yozgan kommentariyalardan kerak bo'lsa, biz akalar duxo olib ishlaymiz. Manzilimizni akalar sizga bir qator eslatib qo'yamiz. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani, Saroy qishloq akalar. Bugungi kun hammangizga xayrli bo'lsin, qilayotgan ishlaringizga, chorvangizga Alloh taolo barakasini bersin. Keyingi syomkalarimizni ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.